Buni bunday qilamiz endi, shoshilmay turing. Bu asl yozilgani bu. Mana buni bering. Mana endi mana sizga endi. Asl yozib qo'ydik. Bu kuyovingizni oling. Aka sog'inam bering. Bunisi ham sizga. Ko'rsa quruq yemaymiz. Voy, rahmat. Bizni qani? Voy, Kecha bunga bizni ko'rgan sizmidingiz? turgan Mana sizga. Mana sizga ketmasin. Nodirbek bormi kuyovingiz? Ha? Bitta kuyovim bor. Bittami? Bitta. Nodirbek aytdiki, kecha onamlarni yaxshi tabriklab keluvdingiz. Bugun ikkinchi onamdan tabriklab kelvering, aka. Xursand bo'lib qolishsin. Endi o'zimiz yetib kelolmayapmiz dedi. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ringlar. Tog'am bilan uzoq yillar mana shunday yelkada shu yuravering. Ilohim, ha, ilohim hozirgi ijro qiladigan qo'shig'im shu farzandlaringiz nomidan deb qabul qilasiz. Bemor bo'lsa gar buzoq, titroq bosar tanamni. Bemor bo'lsa gar buzoq, titroq bosar tanamni. Robbim aylagin omon, xasta qilma onamni. Robbim aylagin omon, xasta qilma onamni. Bularsiz yashash og'ir, tinglab bir bor nolamni. Bularsiz yashash og'ir, tinglab bir bor nolamni. O'tinaman, ey Robbim, xasta qilma onamni. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Oh, Yo'q bulardek mehribon, tushunarlar odamni. Yo'q bulardek mehribon, tushunarlar odamni. Robbim aylagin omon, xasta qilma onamni. Robbim aylagin omon, xasta qilma onamni. Keltirdilar dunyoga yutib qancha alamni. Keltirdilar dunyoga yutib qancha alamni. O'tinaman, ey Robbim, xasta qilma onamni. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Oh, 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 Xasta qilma onamni. Umringiz uzoq bo'lsin. Salomat bo'linglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Ha? Izlarimni poylab yurgan qadam, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar, nafasidan ufuradi rayhonlar. G'aybatimiz qilaversin yomonlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Yetib borar qay cho'qqini ko'zlasa, hikmat yog'ar yuzlaridan so'zlasa. Dushmanlarim tirnoqdan kir izlasa, men otamdan boyman chunki otam bor. Birodarim, davring keldi surib qo'ying, g'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'ying. Davlat pulda Emasligin ko'rib qo'y. Men otamdan boyman, chunki otam bor. O'g'lim bor deb ko'ksin kerib yursin-da, mehnatlarin rohatini ko'rsin-da, onam bilan birga davron sursin-da. Men otamdan boyman, chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman, chunki otam bor. Men otamdan boyman, chunki otam bor. Rahmat. Salomat bo'linglar. Salomat bo'ling. Baxtimizga otalarimiz ham sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat, ilohim, Allohim sizni ham umringiz baxtiga sog' salomat bo'lib, shunday muborak kunlarda, Allohim, yaxshi kunlarda Allohim yo'qlab kelsa, sizni ham Alloh yo'qlab, tanajaningiz salomat bo'lib, Allohim uzoq yillar bardavomli shunaqa kunlarda, Allohim yaxshi kunlarda xizmatlar qilib, Allohim. Yakka yagonam mani, davlatim onam mani, yaxshi deydi hammani, jannatim onam mani, nurim chirog'im o'zi, himmatli bog'im o'zi, dunyodagi hammadan eng yaxshirog'im o'zi. Mening mehribon onam, ko'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Dadam bilan bizlarga, o'g'illarga, qizlarga ikki yonda bosh bo'lib kirib yuring yuzlarga. O'zingiz baxtim tojim, davlatim taxtim toji, Makka yu Madinada bo'lamiz birga hoji. Mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Duo qilib tolmagan, og'risam uxlolmagan, umrini berib menga xizmatga haq olmagan. Mening mehri soy onam, badavlatim boy onam, 120 yoshda bo'ling erkak toy onam. Mening mehribon onam, so'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam, jonim onam, jon onam. Rahmat. Endi yoshlar bor bo'lsinmi? Bolam, bolam, jon bolam, sen bilan ko'rkam olam, tangrim bergan quvonchim, qizalog'im o'g'li bolam. Bolam, bolam, jon bolam, sen bilan ko'rkam olam, tangrim bergan quvonchim, qizalog'im o'g'li bolam. Otang baxtiga o'lmagin, onang baxtiga o'lmagin, otang baxtiga o'lmagin, onang baxtiga o'lmagin. Bular yuzga kirganda yonlarida o'ynagin, bular yuzga kirganda yonlarida o'ynagin. Ey bolam, bolam, jon bolam, sen bilan ko'rkam olam, tangrim bergan quvonchim, qizalog'im o'g'li bolam. Bolam, bolam, jon bolam, sen bilan ko'rkam olam, tangrim bergan quvonchim, qizalog'im o'g'li bolam. Alloh amin. Allohim umrimizga, rizqimizga baraka bersin. Sizni ham tani joningizni sog' qilsin. Ota-onangizni baxtiga, hamma xalqimizni baxtiga shunaqa xursand qilib uzoq yillar yuring Allohim. Allohim shu kuyovim bas o'g'lim Nodirbekni ham tani jonini sog' qilsin, topganiga Alloh baraka bergin. Bersin Allohim bolalarini, ota-onasini, hammamizni baxtimizga sog' salomat bo'lsin Allohim. Umriga, rizqiga baraka bersin. Bedard beg'am yursin Allohim. Topganlarini yaxshi kunlarga nasib aylab, bolalarga to'ylar to'ylar qilish nasib xursandchilik qilsin. hammaga nasib qilsin, yaxshi kunlarda.